O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi transport va turizm obyektlarida xavfsizlikni ta'minlash departamenti, Andijon viloyati transport xavfsizligini ta'minlash boshqarmasi tomonidan xavfsiz temir yo'l oyligini manzilli va samarali o'tkazish maqsadida chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqilib, boshqarma shaxsiy tarkibi hamda viloyatning hududiy temir yo'l tizimidagi barcha korxona va tashkilotlar, manfaatdor idoralar rahbar va ishchi xizmatchilar o'rtasida oylik doirasida amalga oshiriladigan ishlar belgilab olindi. Oylik doirasida shu kuni Andijon mexanika zavodida, Andijon viloyati yo'llardan foydalanish unitar korxonasida, Andijon yuk vagonlar deposida, temir yo'lga yaqin joylashgan Andijon shahridagi 44-chi hamda Asaka tumanidagi 11-chi sonli umumta'lim maktablarida davra suhbatlari o'tkazildi. Ushbu o'tkazilgan tadbirlarda asosiy e'tibor baxtsiz hodisalarni oldini olish, temir yo'l transportida yo'lovchi va fuqarolarda jinoyat va huquqbuzarliklarga qarshi immunitetni oshirishga qaratildi. Ta'kidlash joiz, xavfsiz temir yo'l oyligida yo'lovchilar, yo'lovchi va yuk poyezdlari harakat xavfsizligiga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin bo'lgan omillar o'rganilib, ular bartaraf etiladi. Bundan tashqari xavfsizlik yuzasidan qo'shimcha jihozlar talab etiladigan temir yo'l yo'nalishlariga tahqirlovchi va ogohlantiruvchi belgilar o'rnatilishi ko'zda tutilgan. Shuningdek, temir yo'l o'tgan aholi punktlarida fuqarolar, keng jamoatchilik hamda yoshlar ishtirokida uchrashuv hamda davra suhbatlari tashkil qilinadi. Bu orqali aholining huquqiy bilimi oshirilib, favqulodda holatlarga yo'l qo'ymaslik, temir yo'l bilan bog'liq jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olishga erishiladi. Shunga asosan tadbirlar davomida Andijon viloyati transport xavfsizligini ta'minlash boshqarmasi xodimlari tomonidan temir yo'lga yaqin bo'lgan xonadon egalari bilan profilaktik tushuntirish ishlari olib borilib, tarqatma materiallardan foydalanildi. Mazkur o'tkazilayotgan keng qamrovli profilaktik tadbirlar davomida respublikamiz hududiga kirib kelayotgan tovar moddiy boyliklari, yo'lovchi tashish obyektlari, temir yo'l korxona tashkilotlari va temir yo'l yoqasida yashovchi barcha xonadonlarda keng qamrovli profilaktik tushuntirish tadbirlari olib borilmoqda. Albatta, har bitta sodir etilgan holatlar tahlil qilinib, ularga ilmiy yondashib, huquqni muhofaza qilish organlari, temir yo'l tashkilotlari va boshqa tashkilotlar bilan hamkorlikda keng qamrovli tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Hozirda transport hududlarini jinoyat va huquqbuzarliklardan xoli hududga aylantirish maqsadida o'tkazilayotgan tadbirlar jadallik bilan davom ettirilmoqda.